Assalomu alaykum futbol ishqibozlari. Biz sizlarni futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishtirib o'tamiz. Bizni kuzatib boring va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Mehnatimizni qadrlab, videomizga like bosib, o'zlarining yaxshi fikrlarini bildirayotgan muxlislarimizga katta rahmat. Qanunda boshladik. Bugun biz sizlar uchun O'zbekiston futboli tarixidagi eng muhim uchrashuvga tayyorgarlik tahlilini taqdim etamiz. 18-iyun kuni Mexico Cityda jahon futbolining ulug'vor sahnasida O'zbekiston terma jamoasi tarixda birinchi marta jahon chempionatida o'ynaydi. Raqib oddiy raqib emas, Janubiy Amerikaning kuchli jamoasi Kolumbiya. James Rodriguez, Luis Diaz, David Ospina, Davinson Sanchez. Bu uchrashuv O'zbekiston uchun oddiy o'yin emas. Bu 33 yillik orzuning birinchi sinovi. Tayyormisiz? Boshladik. O'zbekiston mustaqillikka erishganidan buyon 33 yil mobaynida 7 marta kvalifikatsiyada ishtirok etdi va 7 marta mag'lub bo'ldi. Har safar jahon chempionatiga chiqish orzulari sinaverdi. 2005-yilgi kvalifikatsiya oxirida 3-0 ga Qatarni mag'lub etdi, Birlashgan Arab Amirliklariga qarshi 0-0 durang o'ynadi va shu tarzda birinchi Markaziy Osiyo jamoasi sifatida jahon chempionatiga yo'llanma oldi. Bu voqea haqida hatto 34 yillik orzu nomli hujjatli film suratga olindi. Ana shu orzu bugun amalga oshadi. O'zbekiston terma jamoasining murabbiyi Fabio Cannavaro. U 2006-yilgi jahon chempionatida Italiya jamoasini zafarga olib borgan kapitan. Uning asosiy falsafasi kuchli mudofaa, tez kontrhujum. Cannavaro Kolumbiyaga qarshi nima tayyorlagan? Buni Mexikoda ko'ramiz. O'zbekistonning kutilayotgan tizilmasini ko'rib chiqaylik. Darvozada Utkir Yusupov, tajribali, jamoaning asosiy darvozaboni. 3 mudofaachi: Abduqodir Husanov, Abdulla Abdullayev va Rustam Ashurmatov. 4 o'rta sath o'yinchisi: Sherzod Nasrullayev, Odiljon Hamrobekov, Otabek Shukurov va Farruh Sayfiyev. Alijonov ham jamoaga qo'shildi. 2 ta hujum yaratuvchi: Abbosbek Fayzullayev va Oston Urunov. Bittagina forvard: Eldor Shomurodov. Endi yulduzlarni birma-bir tahlil qilamiz. Birinchi Eldor Shomurodov. 92 o'yin, 44 gol. O'zbekiston tarixida eng ko'p gol urgan o'yinchi. Istanbul Başakşehir forvardi, kapitan, lider. Ikkinchi Abduqodir Husanov. Manchester Cityda tajriba orttirgan markaziy mudofaachi. O'zbekiston jamoasining eng ishonchli himoyachisi. Uchinchi Abbosbek Fayzullayev. 2023-yil Osiyoning eng yaxshi yosh o'yinchisi. Kvalifikatsiyada 4 ta gol, 2 golevoy uzatma. Jamoaning motori. Jaloliddin Masharipov belidan jarohati tufayli mavjud emas. Bu O'zbekiston uchun katta yo'qotish. U jamoaning asosiy o'yin yaratuvchi kuchi edi. Raqibimizni tanib olaylik. Kolumbiya bu oddiy jamoa emas. 2022-yilgi jahon chempionatiga bormay qolgan Kolumbiya 2026da yanada kuchliroq qaytdi. Murabbiy Nestor Lorenzo rahbarligida jamoa 28 ta o'yinda mag'lubiyatsiz seriya o'rnatdi. 28 ta o'yin. Bu juda ulkan rekord. Ammo bitta muammo bor. 31 ta katta imkoniyat boy berildi. Bu reyting bo'yicha birinchi o'rin. Shuning uchun Kolumbiyaning bosh muammosi gol urish emas, imkoniyatni tugallovchanlik. FIFA reytingida 17-o'rin. O'zbekistondan 35 pozitsiya yuqorida. Ammo futbolda reyting hamma narsani hal qilmaydi. Kolumbiya tarkibidagi yulduzlarni ko'rib chiqaylik. Birinchi James Rodriguez. 34 yoshda. Bu uning 3-jahon chempionati. 2014-yili 6 ta gol urib oltin to'p sovrini olgan inson. Hozir Minnesota Unitedda o'ynasa ham milliy jamoada liderlik vazifasini bajaradi. Kapitan va o'yin tarqatuvchi daho. Ikkinchi Luis Diaz, Bavariya München yulduzi,
dunyoning eng xavfli chap qanoti, jamoaning bosh hujum quroli. O'zbekiston o'ng mudofaasi unga qarshi ishlashi juda mushkul. 3. Luis Suarez. Sportingdan kelgan, bu mavsumda Portugaliya ligasida juda ko'p gol urgan forvard. Yosh bo'lsa ham tajribali James va Diaz bilan ishlashni biladigan o'yinchi. 4. Davinson Sanchez. Mudofaaning asosi, jismonan kuchli va tezkor. Shomurodovni to'xtatish uning asosiy vazifasi. 5. David Ospina. 37 yoshda, uning 4-jahon chempionati. Atletico Nacionalda o'ynayotgan afsonaviy darvozabon. Uning tajribasi bebaho. Endi eng qiziqarli qism, taktik tahlil. O'zbekiston tizilmasi 3-4-2-1. Cannavaroning mudofaa falsafasi. 3 mudofaasi Husanov boshchiligida mustahkam devorni tashkil etadi. 4 o'rta sath o'yinchisi qanotlarni berkitadi va Jamesga imkon bermaydi. Fayzullayev va Shomurodov tezkor kontur hujum tashkillashtiradi. Kolumbiya tizilmasi 4-2-3-1. Jefferson Lerma va Gustavo Puerta o'rta sathni nazorat qiladi. James Rodriguez, Luis Diaz va Juan Arias uchtasi hujumda ajoyib uyg'unlikda ishlaydi. Endi raqamlarni solishtiraylik. Kvalifikatsiyadagi natijalar. O'zbekiston Osiyo kvalifikatsiyasida 16 o'yindan atigi bittasida mag'lub bo'ldi. Kolumbiya Janubiy Amerika kvalifikatsiyasida 28 o'yindan mag'lubiyatsiz kelmoqda. Ikkalasi ham o'z kvalifikatsiyasida kuchli o'yinlar ko'rsatgan. O'rtoqlik o'yinlar natijalari. O'zbekiston oxirgi 5 o'yini Niderlandiyadan 1-2 ga mag'lub bo'ldi, Kanadadan 0-2 ga mag'lub bo'ldi, Venezuela bilan 0-0 durang, Gabonni 3-1 ga mag'lub etdi, Xitoy bilan 2-2 durang. Kolumbiyaning oxirgi 5 o'yini Kosta-Rikani 3-1 ga mag'lub etdi, Argentinani 2-1 ga mag'lub etdi, Chilini 2-0 ga mag'lub etdi, Urugvay bilan 1-1 durang, Paragvayni 3-0 ga mag'lub etdi. Ko'rdingizmi? Kolumbiya oxirgi 5 o'yinda 4 ta g'alaba va 1 durang. O'zbekistonda esa 2 g'alaba va 2 mag'lubiyat. Ushbu o'yindagi shanslarni kompyuter hisoblagan va biz sizga havola qildik. Kolumbiyaning g'alabasi 62,4%, durang 20,1%. O'zbekiston g'alabasi 17,1,5% ni tashkil etadi. Bir qiziq fakt. O'zbekiston va Kolumbiya tarixda hech marta uchrashmagan. O'zbekistonning Janubiy Amerika jamoalariga qarshi yagona g'alabasi 2023-yilda Boliviyani Saudiya Arabistonida 1-0 ga mag'lub etgan. Shomurodov o'sha uchrashuvning yagona golini 36-daqiqada urgan. Kolumbiya esa Osiyo jamoalariga qarshi so'nggi jahon chempionati uchrashuvida 2018-yilda Yaponiyaga 2-1 ga mag'lub bo'lgan. Ammo keyin guruhdan birinchi bo'lib chiqqan. K guruhiga umumiy nazar tashlaylik. O'zbekiston kimlar bilan guruhda? Portugaliya, dunyoning 5-jamoasi, Ronaldo bilan. Kolumbiya, 17-o'rin, James va Diaz bilan. Kongo Demokratik Respublikasi, Afrikadan kuchli jamoa. O'zbekiston 52-o'rin. Reyting bo'yicha guruhdagi eng pastdagi jamoa. Ammo bu har doim natijani belgilamaydi. Guruhdan chiqish uchun nima kerak? 3 ta o'yindan kamida 4 ochko. Ekspert fikrlari. O'zbekiston uchun eng real natija Kongoga qarshi g'alaba va Kolumbiya yoki Portugaliyaga qarshi durang. Agar Shomurodov va Fayzullayev o'z o'yinini topsa, O'zbekiston har kimni ajablantira oladi. Aziz tomoshabinlar, O'zbekiston terma jamoasi 18-iyun kuni Mexikoda tarix yaratish uchun maydonga chiqadi. 33 yilgi orzu bu birinchi o'yindan boshlanadi. Har bir o'zbekistonlik bu o'yinni o'tkazib yuborishi mumkin emas. Toshkent vaqti bilan ertalab soat 7 da uyg'oning, televizorni yoqing va oq bo'rilarni qo'llab-quvvatlang.
yashil maydon, jang maydoni tayyor. Har bir o'zbek o'g'lida bor ulkan zo'r. Orqaga yo'l yo'q, qarshimizda jahon bor. Biz yutmasak bugun bizga maydon. Porislikni qo'sh, zarbani ur, to'xtama. Qo'rquvni o'chir, bu shunchaki qissa emas. O'zbekiston do'stama urur, butun millat oyoqda orqangda tur. Bu safar zafar bizniki tamom. Olg'a O'zbekiston, olg'a chempion. O'zbekiston, olg'a chempion. Husanov devor Shomurodov oldinda, G'alaba devor har bitta tilda. Sherlar maydonda, raqiblar hayratda. Biz tarix yozamiz bugun albatta. Har bir gol zarba, har bir gol sabot. O'zbek degan nomni yuksaltir uyg'ot. O'zbekiston do'stama urur, butun millat oyoqda orqangda tur. Bu safar zafar bizniki tamom. Olg'a O'zbekiston, olg'a chempion. O'zbekiston, olg'a chempion. Bu bizning vaqt. Jahon chempionati dunyoga next. O'zbekiston, olg'a.